Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Yangi joyda yangi hayot boshlanishini istarmidingiz? Italiyaning Liguriya xushmanzara tog'li tumanida joylashgan idillistik kichik qishloqchani o'z tasavvuringizga keltiring. Formida qishlog'ining hokimi u yerga ko'chib kelgan har bir odamga 2000 yevro to'lashni va'da bermoqda. Yangi aholi uy joylarini haftasiga atigi 12,5 yevroga ijaraga olishlari mumkin bo'ladi. Formida tog'li qishloq İtalya'nın şimali garbidagi Savona provinsiyasida Genuidan tahminen 80 km masofada joylashgan. Qishloq bilan tog'larda joylashgan, lekin shunga qaramay dengizga juda ham yaqin. Shuning uchun u yerda havo juda toza. Qishloqchaga qadim o'rta asrlarda asos solingan bo'lib, o'z qadimiy arxitekturasi va ajabtovur manzaralari bilan maqtansa bo'ladi. Ammo bugun bu idillistik qishloqda faqatgina 394 ta aholi istiqomat qilib, u navbatdagi italiyalik arvoh shaharga aylanishi xavfi bor. Bunday depopulyatsiya sababi ishsizlik. Ko'pchilik mahalliy aholi Barmidadan ish qidirib ko'chib ketgan. Barmidaga yangi aholini jalb qilish maqsadida hokim Daniele Galliano ular oldiga ko'chib kelishga qaror qilganlarga har biriga pullik kompensatsiya to'lashga qaror qildi. O'z inisiativasini u Facebook rasmiy sahifasida nashr qildi. Agarda siz bizning kommunamizga doimiy yashashga ko'chib kelsangiz, biz sizga 2000 yevro miqdorida pul mablag'ini to'laymiz. Qishloqda aholi juda kam ekanligiga qaramay, bu yerda 4 ta restoran, kutubxona, pochta, do'kon, oilaviy mehmonxona, dorixona va Barmidaga haftasiga 3 marotaba kelib ketuvchi shifokor bor ekan. Formidadan 20 km masofada joylashgan qo'shni shaharchada sayyohlar orasida ancha mashhur bo'lgan Michelin kategoriyasidagi Locanda del Angelo joylashgan. Pul mukofotidan tashqari Formidaga ko'chib o'tmoqchi bo'lganlar yana bir muhim bonusga ega bo'ladilar. Bu juda ham past narxlarga yaxshi turar joylarni ijaraga olish imkoniyati, bir oyga 50 yevrodan 120 yevrogacha. Misol uchun oshxona, vanna, mehmonxona, garaj, omborxona, podval, 4 yotoqxonali uy ijarasining bir taklifi oyiga atigi 50 yevro, haftasiga 12,5 yevro. Solishtirish uchun London markazida 2 yotoqxonali uy ijarasi haftasiga 3000 funt sterling, taxminan 3900 dollarga teng. Ushbu merning taklifi bilan o'nlab odamlar qiziqib qoldilar. Tog'li qishloqchaga hozirdan Daniya, Hindiston, Qo'shma Shtatlar, Buyuk Britaniya, Vengriya va Indoneziyaliklar ko'chib kelmoqchilar. Shu bilan birga ularni ish yo'qligi hech ham tashvishlantirmayapti. Chunki ularning ko'pchiligi masofadan turib ishlay oladilar va shu sababli qishloqda yuqori tezlikli internetga ulanish borligi haqida qiziqishmoqdalar. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.